Madina ko'chalaridan birida hech kim yo'q, qarovsiz bo'lgan bir ikki ko'zi ojiz kampir yashar ekan. Hazrati Umar roziyallohu anhu o'sha kampirni ko'rib bir oz qalblari erib, rahmi kelib, oldilariga kelib aytibdiki: "Onajon, yaqinlaringiz ham yo'q ekan, farzandingiz ham yo'q ekan. Man har kuni kelib sizni uyingizni yig'ishtirib, tozalab, tahoratingizga suv tayyorlab, nima xizmat bo'lsa qilib ketay. Mana shuni birovga aytmang, man o'zim kelib qilib turaman." Bir kuni kelsalar, kimdir oldinroq kelgan, uylari yig'ishtirilgan, tozalangan, hamma yoq siparishtalanib qo'yilgan. Hazrati Umar hayron, haligi ko'zi ojiz kampirga kelib: "Ha, onaxon, hech kimga aytmang, birovni bezovta qilmang, man o'zim qilaman deyavdimu?" desa, "Man aytmadim, kimdir kelib o'zi qildi sizga o'xshab." Kim desa, ichkaridan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu chiqib ketdilar. O'sha paytda mo'minlar amiri edi. Hazrati Umar ko'rib yig'lab yuboribdilar: "Ey amiral mo'minin, ey mo'minlar amiri, nima qilyapsiz?" desa, "Mana shu kampirga yordam bergani keldim." Shuning uchun Hazrati Umar aytgan ekan: "Qachon men bitta xayrli ishni qilaman desam, mendan o'tib ketaverasiz", degan ekanlar. Shu musobaqa shunaqa edi ekan ularni musobaqasini qarang. Bizga o'xshab dunyoni ko'rsatish musobaqasi emas, savob musobaqasini qilgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamning sadoqatli sahobalari bo'lgan ulug' zotlarni qilgan ishlari bizga bugun ta'lim, azizlar.